Kelganmi? Rahmat, alhamdulillah. Assalomu alaykum. Jigarim. Aka, yaxshimisiz? Yaxshi keldingmi? Rahmat, alhamdulillah. O'zi yaxshimisiz? Biz sendan xursandmiz. Rahmat. Sen chempionsan. Xudo inshaalloh. Assalomu alaykum. O'ynaysiz qildi. Omading bersin. Rahmat. Eralli, ukam, qalaysan? Yaxshimisan? Bravo! Rahmat, rahmat. Rahmat, rahmat, rahmat ukam. Rahmat, rahmat, rahmat. Murodjon, biz seni har doim yaxshi ko'ramiz. Rahmat, Bundan rahmat. keyin ham seni boksing bo'lmasa ham, bo'lsa ham sen legendasan O'zbekistonda. Rahmat, rahmat. Nimaga? Mana yurtboshimiz ham hamma ko'rib turdi. Borib o'sha yerda Yaponiyada O'zbekistonni bayrog'ini ko'tartirib, O'zbekistonni madhiyasini sen yangratding. Rahmat. Butun dunyoga. Hammasi oldinda. Xudo xohlasa, Xudo inshaalloh xohlasa zo'r bo'ladi. hammamiz birgalashib bitta kuch bo'lamiz. Xudo Biz xohlasa. mana ustozing, biz hammamiz ustoz bo'lib, отдельно bo'lib qoldik. Shu yerga bora olmadik. Senga yordam bera olmadik. Xudo xohlasa, keyingi safar biz nima bo'lishidan qat'iy nazar yoningda bo'lamiz. Xudo xohlasa. Tushundingmi? Yaxshi bo'ladi Uka, hammasi. hech qachon afmagin. Alloh o'zi qo'llab-quvvatlasin. Alloh. Murodjonni o'sha yoqqa borib tushganini o'zi yutuq katta. Katta yutuq. O'sha yerda borib O'zbekistonimizni, o'sha butun dunyoni mana oyna jahonda buni ko'rib, madhiyamizni eshitib, bayrog'imizni ko'rganini o'zi yutuq. U yutishi, qo'lni ko'tarishi, ko'tarilmasligi bu sport, u ikkinchi daraja. Xudo xohlasa vaqt keladi, bu Xudo xohlasa. buni ham qo'l ko'tariladi. Shu shunaqa. İnşallah. O'zbekiston! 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 Onajonim, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz Yaxshimisan? yaxshimi? Rahmat, rahmat. Teng kurash bo'ldi, bolajonim. Rahmat, rahmat. Biz mana shu yurt Baxtimizga uchun, sog' vatan salomat uchun, xalq bo'linglar. uchun. Ha, Xudo xohlasa inshaalloh kuchli bo'lib qaytamiz. Ha, Rahmat. albatta, albatta. Ha, jo'rajonim, rahmat. Ko'rishamiz, ha? Nima qilamiz? Ha, обязательно. Qara. Murodjon! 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 Katta rahmat hammaga. Katta rahmat. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Yaxshimisiz? Tabriklayman, mayli. Rahmat, rahmat. Shunisi ham intervyu berishga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Hamma senga muxlislik qildi. Rahmat. Lekin o'zinglar jurnalistlar Botir Assalomu alaykum. Jang boshidan oxirigacha siz ko'p zarbalar bilan, chaqqon zarbalar bilan masofani ushlashga harakat qildingiz. Bu taktika rejalashtirilganmi yoki o'sha daqiqalarda o'ylangan rejami? Assalomu alaykum barchaga. Kelganlaringiz uchun katta rahmat. Endi man to'g'risini aytsam, ko'pchiliklar ko'rdinglar бой ni. Bilaman sizlarga yoqmadi бой, chunki o'zim xohlaganchalik man ringda o'zimni ishimni qila olmadim. Chunki agar bilsalaring, mandan oldin bitta bola urushdi. Uni biz hisobga olganda 36 minut vaqtimiz bor edi. U 3-4 raundda yiqilib qoldi. Shundan keyin bizaga 15-20 minut vaqt berishdi. Demak, kamroq vaqt. Ha, o'sha uchun man разминка qila olmadim. Qizishim qiyin bo'ldi. Baribir nima edi, bitta пульс ko'tarib olishim kerak edi. O'sha uchun menga ozgina vaqt yetishmadi. O'sha uchun ringda o'zim xohlaganchalik ishimni qila olmadim. Baribir endi tarozidan keyin baribir ovqatlanasiz, вес ingiz ko'payadi. Ana shu mas'uliyatni, ana shu og'irlikni o'zimga bo'ysundira olmadim, chunki menga vaqt yetishmadi. To'g'ri, ko'pchilik xohladi, men ham xohladim mutlaq jahon chempioni bo'lishni. Ammo men qo'limdan kelgancha ringda chiqib harakat qildim. Chunki shu baribir vaqtga taqalyapti. O'sha uchun nima edi, sizlar ham man tomonlama ozgina qarab chiqinglar. Nima edi? Chunki раздевалка dagi bo'lgan mana shu vaziyatni, mana shu vaqt yetishmagan uchun man o'zimni ishimni ringda qila olmadim. Ehtiyotkorlik bilan boshlayapsiz. Reja qanaqa edi? Yo'q, reja baribir u tez edi. Man agar o'zim xohlagan narsamni qilolmaganim uchun man hozir, nima edi, baribir hamma narsa vaqtga taqalyapti-da. Agar man yaxshiroq разминка qilib, yaxshiroq qizib olganimda u boks judayam boshqacha bo'lardi. Chunki man bu oxirgi, mana shu oxirgi подготовка m juda ham zo'r formada edim. Misol, nima edi, bir вес tashlashda qiynalmadim. Misol, mana tarozi payti ham ertalab завтрак qilib taroziga bordim. Judayam o'zimni yaxshi formada his qildim. Endi ko'pchiliklar aytishi mumkin, hayajon yoki nima edi, ko'pchilik O'zbekistondan bordi. Yo'q. Man judayam yaxshi tayyorgarlik qildim. O'zimga ishondim. O'zim bilardim nima qilishimni ringni ichida. Просто baribir yana shu vaqtga taqalyapti. O'sha uchun man tomonni ham hisobga olinglar. Nima edi? Endi butun O'zbekiston, o'zim ham xohladim bu, nima edi, jahon chempioni bo'lishi mutlaq, ammo o'xshamadi. Man qo'limdan kelgancha harakat qildim. Ringda o'zim harakat qilyapman, ammo badanim, телосложением, qo'llarim, oyoqlarim bo'ysunmayapti menga. Man harakat qilyapman, ammo undan sekinroq. Metrli yetishmaydi. Yo'q, sekinroq, sekinroqda. O'sha uchun man ozgina vaqt aytganda man qizib olishim kerak edi. Sal o'zimni sportsmen baribir o'zini pulsini bitta ko'tarib olish kerak edi ringdan chiqishidan oldin. Keyin sekin, уже sekin dam olib, raundlar ichida dam olib, yana rap urib, bitta sportsmen o'zini anu пик formasiga chiqib oladi. Keyin sekin уже ringga chiqqandan keyin уже o'zini ishini qilish kerak edi. Но o'xshamadi. Man qo'limdan kelgancha harakat qildim. Hammasi g'alaba ham, mag'lubiyat ham Allohdan. Xudo xolasa biz inshaalloh kuchli bo'lib qaytamiz. Xudo xolasa agar u Inoue 126 poundga o'tsa, kamarlari vakant qoldiradi. Xudo xolasa man kamarlari qo'lga kiritib birlashtiraman inshaalloh. Vakant qolingan kamar bilan tapallis bilan tushishingiz mumkinmi revansh? Endi uni to'g'risini aytsam, hozir nimadir deya olmayman bu yerda turib. Endi uni biz menejerlarimiz bilan gaplashib, maslahatlashib, nima bo'lyapti hozir, nima qilish mumkin yana chempionlikka urushishim uchun. Endi buni hozir vaqt ko'rsatadi. O'zi qoida bo'yicha qanaqa yana chempionlikka qaytish mumkin? Endi Ikkita jang o'tkazish mumkin. Bitta ikkita jangdan keyin уже chempionlikka chiqsa bo'ladi, Xudo xolasa. Murodjon, to'rtinchi, beshinchi raundgacha bitta narsaga e'tibor berdim. Chap qo'lingizni ko'p siltadingizda. Bu nimadan bo'ldi o'zi? Yo'q, o'zi yelkam shu sal travma bo'luvdi. Sal qotib qoladi. O'sha uchun sal bunday bo'shatsam, sal nima edi, yengil bo'ladi, ha, yengilroq bo'ladi. O'sha uchun endi nima edi, ko'p sportchilarda, endi bokschilar shunaqa привычка bo'lib qolganda, o'sha uchun shunaqa qilib tursam sal yengilroq bo'ladi. Ekran qarshisida ozgina og'riq bormi deb o'ylab qoldik. Yo'q, og'riq yo'q edi sal. Ha. Sal endi baribir travma bor, endi ja unaqa страшный travma emas edi-da. O'sha разминка ga vaqt yetmadi deyapsiz. O'shanda ozgina cho'zishinglar mumkinmidi komanda bilan aytib turib ularga, tashkilotchilik? Yo'q, biz ham qildik, qo'ldan kelgancha, nima edi, Nokaut bo'lib qoldida. cho'zdirdik, ammo shunda ham vaqtimiz yetmadi. Aytyapman-ku, 36 minut vaqtimiz bor edi, u bola 3-mi 4-raund yiqilib qoldi. O'sha uchun shuni теперь qilyapmiz, бинтовать qilyapmiz qo'limizni, ozgina, nima edi, qo'llari siltab, разминка lar qildim, сразу перчатка kiyib, уже лапа lar urdim, shundan keyin сразу chiqib ketdim. O'sha uchun biz xohlagan, muxlislarimiz, xalqimiz xohlagan natijani qilolmadim. O'sha uchun xafa bo'lmaysizlar. Endi Xudo xohlasa, hammasi Allohdan. Man inshaalloh kuchli bo'lib qaytaman. Inoue kabi pound for pound chempion bilan bir ringda turganingiz sizni keyingi janglaringizga qanday tajriba berdi? Bu jang menga juda ham katta tajriba bo'ldi. To'g'risini aytsam, Inoue juda ham yaxshi bokschi, dunyoning eng zo'r bokschilaridan biri, pound for pound bo'yicha mutlaq jahon chempioni. Bunday olib qarasak, tezlikka tez, ammo ko'pchilik xohlagan monster degan taxallusi borku, unchalik anu страшный, wow deganisi yo'q. Tezligi uchun удар i qattiqroq bo'lishi mumkin, ammo manga hech qanaqa anu, nima edi, kuchli o'zini bosimini yo kuchli удар ini o'tkaza olmadi. Yanada man shu kichkina ozgina daqiqani ichida shunchalik tayyorlanib chiqdimmi? Man o'zimni 100 foizli tayyorgarligimda, qizib olganimda, o'zimni телосложение mni, badanimni, qo'llarimni o'zimga bo'ysuntirganimda boshqacha boks ko'rsatardim. Unga bermas edim mana bunaqa, nima edi, sakrab yurib ringlarda juda ham boshqacha boks bo'lardi. Endi biz sababini qildik, hammasi Allohdan. Biz qo'ldan kelgancha максимальный yaxshiroq boks ko'rsatishga harakat qildim. Amerikadagi murabbiylaringiz jang haqida gapirishdimi? Yo'q, endi to'g'risini aytsam, hammalarini eshitdim. Hamma nima desa, taktikalarini eshitdim. Ammo qo'llarim, oyoqlarim bo'ysunmayapti menga. Xohlayapman o'zim shu kombinatsiyalarni qilishni, ammo qo'llarim chiqmayapti. Yana shu baribir hamma narsa vaqtga taqalyapti. Agar ozgina vaqtimiz bo'lganda, judayam boshqacha, judayam zo'r бой bo'lardi. Yana бой ga tayyorlanaman, hali qaytaman deyapsiz. Murabbiy tanlashda eski murabbiylar bilan qolasizmi yoki yangi? Yo'q, endi o'zimizni eski trenerlarimiz bilan qolamiz. Albatta, chunki u murabbiylarimiz bilan biz judayam ko'p ishlaymiz, bir-birimizni judayam ko'p bilamiz, qaysi joyda nima qilishlarimizni bilamiz. Просто shu endi sabab shu ozgina vaqt yetmadi. O'sha uchun biz xohlagan natijani qila olmadik. Biz xohlagan Amerikalik murabbiylardan nima oldingiz o'zingizga shuncha vaqt ichida va bugun, misol uchun, Qaysi Bevasni ma'noda? ko'rganda siz aynan shu jihatdan men amerikalik ustozlardan shuncha tajriba oldim deb aytgan bo'lardingiz yoki Shu oxirgi savol ekan. Amerikalik murabbiylarimdan man juda ham katta tajriba oldim. Professionalda qanaqa urushni, qanaqa o'zingizni his qilishingizni, ringda nima qilish kerak, nima qilish kerak emas. Endi baribir havaskor boksdan keyin professional juda ham qiyin bo'ladi. Juda ham ko'p tajriba olganman murabbiylarimga. Murabbiylarimga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Katta rahmat. Biz to'xtab qolmaymiz. Xudo xohlasa, inshaalloh kuchli bo'lib qaytamiz.